Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Namangan avtomashina bozori, Malibu narxlari kafeki bo'lib ketdi, shunoyini. Bozoradigan joyi 2012-yil azg'on aka, mana 5000 dollar puli bor. Kelaversin bir 2-3 oyga narsa savdoga qo'yib beraman deyapti. Inshaalloh qolaversa, akalar ko'rayotganingizdek, bu yerda Lacetti Cruze Captiva avtomashinalari, xullas Captiva deysizlar, Malibu deysizlar, hammasini video davomida akalar bosishga harakat qilamiz. Like bosib turaveringni. Oxirgi postlarda akalar 4.5 mingta, 5 mingta layklarni portlatib turibsizlar, ochig'i kayfiyatim xursand. Ana havo yo'llar Boeing samolyotiga o'xshab uchib yuribmanda. Shuning uchun akalar sizlar bosib turaveringlar, inshaalloh arzonlarini biz ko'rsataveramiz. Xo'p, Malibu avtomashinasi 2012-yil qancha yurgan deyildi? 208000. 218000 km yurgan avtomobil. Xullas kraskalari toza, holati ideal. Yo'q, kraskalari toza emas buni. Akalar bitta kalla qo'ydimda. Qayerida? Mana shu bir yonbosh. Xo'p, mana shu yonbosh akalar kraska bo'lgan. Boshqa tomonlarichi akalar ideal. 218 ming km yurgan. Akalar 3-chi paysa avtomat. 3-chi paysa avtomat korobka. Xullas men mashina bilan yaqindan tanishmam chiqqanim yo'q. Ko'rdim-u 10200 dollar narx aytishdi. Bosora qoldim akalar, ishonasizlar. Narxini eshitib o'zingiz. Avtomat korobka, salonlarni ham ko'rib turibsizlar. Holati, cho'tki holati, to'rtta yangi yumshoq bo'lon, diskalar do'stlar, hamma bo'g'i cho'tki. Tanlashda adashmang. 10 yillik tajribaga ega bo'lgan Sog' savdo internet magazini siz uchun sifatli, tabiiy va sinovdan o'tgan mahsulotlarni tavsiya etadi. Bizda faqat erkaklar uchun emas, ayollar uchun ham mahsulotlar mavjud. Yuzdagi qora dog'lar, ajinlar, sepkillar, miyoma, kista, immunitetning tushib ketishi, semizlik, sochlarni xartaraganda to'kilishi hamda kam quvvatlilik kabi kasalliklarga duch kelishadi. Yuqorida keltirilgan kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soatda yetkazamiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. 10200 dollar uka irimiga o'zini o'tib beraman deyapti-da. Ko'ringlar, 2-4 atmosferli motor. Rasxoti yo'q-a? Yo'q. Xo'p, akalar rasxotlari yo'q. Delkor akkumulyatorlar qo'yilgan. Mana bu joylari ham yo'q, yaxshi. Xullas, cho'tki holatda. Xo'p, akalar, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, telefon raqam 90lik 741 95 00. 741 95 00. Shunda telefon qilib so'raydigan joyi. Abituriyentlar uchun ajoyib qulaylik. Rossiyaning xalqaro universitetlarida O'zbekistonning o'zida turib talaba bo'ling va o'z hududingizda ta'lim oling. Bunaqasi faqat bizda. Aldanib qolmang. O'z kelajagingizni ishonchli qo'llarga topshiring. Ross universitet orqali oson va kafolatli talaba bo'ling. Rimiga o'zingiz o'tib berasiz. Xullas, akalar rimiga o'zimiz o'tib berishadi. Bosadigan joy. Qolaversa, mana bu tomonda mana Malibu'lar bor, do'stlar. 1 2 Captiva ham bormi? Xo'p, bo'ladi. Akalar, mana bu tomonda Captiva ham bor deyishdi. Malibu ham bor, yana Malibu bor. Xo'p. Yili nechi edi? 2017. 2017-yil, akalar 110 ming km yurgan. Mana shu yerda. Bo'ldi. Pulini ish bildingiz. Ana xolos. Akalar 17500 dollar yana o'tib beriladi. Kelishiladigan joyi bu. Like bo'lsa o'ring, akalar, xudo xolosa Malibu bo'lsa Malibu, hammasini yuboramiz. Xo'p. Mana akalar salonlari 117 ming km yurgan deyishdi, ko'rayotganingizdek, holati ideal. Siz navigator, avtomat, audio sistemasi, do'stlar, hamma yo'g'i yaxshi. Xo'p, gaz bor, qo'shib beramiz komplekt. Komplektida propan gazi bor, qo'shib beramiz. Akalar, 2-4 atmosferli motor, xullas propanni shuni tekinga beramiz deyapti. O'rnatib o'rsangiz bo'ladi. Bo'ldi. Akalar, ko'ringlarchi, lekin yaxshi mashina. Telefon raqami shu 9500, aloqaga chiqib o'rasizlar, gaplashamiz. Telefon. Xullas, bosingizlar, syomkalar davom etadi. Obunachilar, navbatdagi Malibu avtomashinasi 2012-yil ko'rayotgandik. Ikkinchi paysi mexanikasi bo'ladi. Akalar, luklik varianti. Mashina mana yurib turibdi, cho'tki holatda. Aka, kraskasini qanday dedingiz? Toza. Top-toza. Bir tomchi kraskasi yo'q. Akalar, radniy holatda mashina. Narxini 12300 dollar yana kami bor, tushib beramiz deb turishibdi. Petnosi ham yo'q. Petnosi ham yo'q. Xullas, akalar, bu tanish mashina. Bitta xo'jakan avtomobillari petnosiga 500 dollardan o'tib berishaveradi. Azizxon aka, meni nomimdan ham gapiraver dedilar. 500 dollardan bitta chiqib qolgan petnoga. Xullas, aloqaga chiqinglar, bosoringlar, akalar.
Yo bismillah Alloh. 2 ta o'ratmas yerni motor, akili murdalari, padranniylari, mashina olayotganda ko'pchilik mana kirilovda kraskaga yetib boradi. Yo, mana bu joylari akila mana padranniysi, oldi uslitillari butun bo'lsa bo'ldi. Qolganiga bitta tuf deb yuboraverasizlar, akila. Jo. Xulosaligi nima sizlar? Oldi butun bo'lsa, orqasi butun bo'lsa, qolgan hech narsa emas. Yaxshi. Narxi akalar 12300 dollar yana kelishlardi, gaplashiladigan joyi bor. Metan petanichi aka? Yo'q, gazon nimaga 77 km yurdi. 77 ming? 77. Akalar 77 ming km yurdi avtomobil. Benzinda. Benzinda. Xo'p bo'lar. Akalar 4 ta yangi yumshoq bo'lon. Mana mashina benzinda yurgan. Zapaskasi shu aravaniki o'shqaydi. Qay mayli, qo'yaveringlar. Aka telefon raqamingizni berib yuborasizmi? 90li. 90li. 222. 44 bosadigan joyda. Keyin zo'r stil o'rganib oldimda. Yo'q, zo'r stil emas bu. Haligi mashinani bizni to'g'risini gapirsak, mashinani 15 ming dollar deysa, 14 ming dollarga, 13,5 ming dollarga olishingiz mumkinda. Shuning uchun men hozir xo'jalikka kelyapman. Okey, bir 200 dollar yo'lini qilib ayting dedim. Tizim sokaya charchaman. Bo'ldi uka, arzon qilib beraveramiz, maqsad sotish deysiz. Xo'p, 2014 yil Captiva to'g'ri avtomashinasi bitta ko'rib olasizlar. Kraskasini qayerda dedingiz, aka? Bak kirishgan tagida ozgina joyda. Kirishgan tagida, minishinchi joyda. Mininchi bo'lsa ham o'tib yuringlar. Xo'p, holati yaxshi, salonlari do'stlar ko'rayotganingizdek, mana ozincha yo'lgan joy bor, hech narsa emas. Qancha yurdi, aka bu? 172 ming. Ana bo'lsa, 172 ming kilometr yurgan, akalar. Endi Captiva so'ragan akalarga jo'natib qo'yasizlar. Ey, akalar. Captiva so'ragan akalarga jo'natib qo'yasizlar. Xullas, pulini nechi pul dedingiz, aka? Puli 11800. 11800 dollar. Ovonachilar bo'lsa oladigan joymi? Aka qayvonligimi? Xullas, gaplashinglar. Xo'p, motorlarni yangi bosib qo'ydik. Xarajati yo'q-a? Akalar yangi motor bo'lsa degan umuman xarajati yo'q. Mana oldilari o'tdi go'zal akalar ko'rayotganingizdek. Bo'ldi. 13800 dedingizmi? O'tib berasiz. O'tamiz. Bo'ldi. Bir 7-8 boriga 1-2 oyga beramiz. Yo'l ham qo'yib beraverasiz. Telefon raqamingizni berib yuboring, aka. 95lik. 95lik 110 110 0206. 0206. Xullas, akaga aloqaga chiqaverasizlar, do'stlar. Video roligimiz davom etadi. Akalar, bu yo'g'i katta bo'lib ketdi-ku, arzonlar. Aka, qarang, 2900 nechi pul beraverasiz? 10,5 mingga beraverasiz. 10,5 mingga. O'tib berasizmi? Yaxshi, 10,5 ming. Ozmoz o'tib beraman. 10 ga bo'lsa berasiz-da, ha? Sal balarroq unda. Unaqa demayman, jonim o'ka. 2009-yil yildan beri kraska tushmadim. To'g'ri, yo'q. Tekshirib olaveradimi? Bexijolat. Chiqib bo'lganiga qancha o'tib berasiz? 5 dollar o'tib beraman. 1000 dollar o'tib beraman. O'tib beramiz bu endi. Erkakcha. Akeli qancha yurgan dedingiz, aka? 112 ming. 112 ming kilometr yurgan. Kilometr qaytmagan, ha? Yo'q, qaytmagan. Bir qo'l. Kompyuter sovolaveradi. Bemalol. Akeli bitta qo'lda yurgan. Seriozni o'zim ishonganim yo'q. 110 ming kilometr yurganiga. Lekin endi hali 2009 yildan beri oyiga o'rtacha akini 10 ming kilometrdan hisoblasangiz ham vashi 113 ming kilometr yurdi. Lekin saloni ham aytib turibdi, akalar, bu nimadan rul qismlari ham, tarpetkalari ham qirilib, chizilib, audio sistemasiga qarang, akalar, ideal turibdi avtomat. Xullas, rushniklari, sidinapi griflari hamma yo'g'i cho'tki holatda. Yaxshi narxi, lekin akalar, xullas bosoradigan joy. 4 ta kumxos olsa yangi yumshoq bo'lganini ham taqib qo'yishgan akalar. Eh. O'sha 3 yilligidan-da katta motordan. 3 kabinlik akalar katta motordan do'stlar ko'rayotgan edik. Voy voy voy, mashalloh. Akalar ko'rsatgan bir modelni qarang-a. Hamma bo'g'i ideal turibdi-yu bu mashinani. Meni xo'p bo'ldi. Telefon raqamingizni berib yuboring-da. 97lik. 97lik 592 592 3030. Nima shunday bir 3030. Bo'ldi, akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Ha, bizir-bizir tashlaymiz, aka. Xullas, akalar, bosaverasizlar. Mana bu bratdan bitta, yana bitta Captiva avtomashinasi bor. Shuni ko'rsatib qo'ying. Aka, o'zingiz haydaganmisiz? Ha, o'zimiz haydaganmiz. Bo'ldi, yili nechi, aka, buni? 2013. 2013-yil. Xo'p bo'ladi. Kraskalarichi, aka? Kraskasi mana shu tepasida, mana kapot tepasida. Kapotining tepa qismida. Mana ko'rinadi turibdi. Mana shu yer, ha? Mana shu yer. Ichiga o'tmagan? Yo'q, ichiga o'tmagan. Xo'p. Akalar, ichlariga o'tmagan. Xullas, holati yaxshi. Mana salonlari qancha kilometr yurdingiz, aka? 200 ming. 200 ming kilometr bo'ldi. Yaxshi. Akalar, 200 ming kilometr yurdi. Salonlari ham hamma yo'g'i cho'tki. Bitta arzon qilayotgan, aka, narxini. Narxi 14200. O'tib berasizmi? O'tib beraman. 14200. Kami bor. Aka, nechi pul savdo qilishdi?
13000 qilishdi. 13 ga bermadingizmi? Bermadim. Ustiga qancha yurib bersa berasiz, aka, beshta oling. Ustiga yursa kelishamiz. Akalar, 13000 dollarga mashina purchase savdo qilishdi, berilmadi, yurganiga gaplashdilar. Xo'p, 909 nomeri bilan generalni ham beraverasizmi, aka? Beraveramiz. Metani bor. Metani bor. 30 talikdan 3 tami, 4 tami? 80 talikdan 2 ta. 80 talikdan 2 ta. 160 ta. Yaxshi. Xullas, akalar, bosadigan joy. Qancha yuradi aka gazda? 200 o'tadi. 200 dan 200 dan o'tadi, a? Xo'p, akalar, metangaz sinovga qilingan. Rasxati yo'q, aka? Yo'q, rasxati yo'q. Rasxati yo'q. Avtolimaydi? Yo'q. Xo'p, akalar, avtol maftolimaydi. Bilsa bo'ldi. Xullas, minib gazini bosib yursangiz bo'ldi. Telefon raqamingiz, aka? 94 lik. Xo'p. 145 145 0006 0006. Aka, nasiyasi bo'lsa-chi? 20 kun bir oyga. Bir oygacha bir 7-8ini berganiga munosa qilaveramiz. Qilaveramiz. Xullas, akalar, bos so'radigan joyi aloqaga chiqib qo'yaverasizlar. Xo'p, akalar, navbatdagi avtomobil 2010 yil ishlab chiqarilgan. O'zimizni haligi nimasi bo'ladi? Podpichiklar avtomobillari deyaversa ham bo'ladi. Chunki dehqon mashinasi, akalar, olib sotarda foydalanishda emassiz, aka? Yo, dehqonman. Dehqonda. Xo'p, kraskasini toza dedingiz. Kraskasi toza. Aka, libo ustasiga ko'rsatib olaveradimi? Ustasiga ko'rsatib olaveradi inshaalloh. Xo'p, bo'ladi. Akalar, libo ustalar ham bo'lsa, bemalol mashinani ko'rsatib, tekshirib olishingiz mumkin. Yaxshi. Xo'p, endi arzonroq qilib berasiz, aka? Bo'laveradi. Obunachilar ham shu dehqondan bo'lib qoldi deysa, sizdan kelsa arzonlatib beraveramiz, aka. Bo'ldi, 166 ming yurdi, aka. 166 ming yurdi. Propan bor. Propan bor. Propan sinovda bo'lgan. 75 talik. 75 talik. Rossiyadan zakaz qilib qo'ydirganman. Qancha yuradi, aka? Dalinda 700 ta, korotki yo'llarda, kalta yo'llarda 500-550 ta yuradi. 500-550 ta yuradi. Gaz bossa 500 ta, gaz bosmasdan yursa o'zini xotiga 500-550 ta yuradi-da. 550 ta yuradi. Ana sizlarga, akalar, xullas, aslan, o'sha propanda yurishlarni ham so'ra degan insonlar. Mana bitta ko'rib o'ringlar-chi. Xo'p. 3 kg katta motordan. Ha, 3 kg katta motordan. 3 kg akalar, katta motordan propan sinovga. Ha, yo'q, hidlari uncha chiqmaydi, akalar. Bemalol shunday bosib olsangiz bo'ldi. Yo'q, qalay qo'yilgan. Xo'p, bo'ldi. Pulini nech bildingiz, aka? Mashinani 9 kam bor deyapsiz. 9 kami bu? Ha, yengillatib beraman. 8 ga berasizmi? 8 ga berilmaydi, aka. Berilmaydi. Qancha? Munjal qanaqa, aka? Bo'lish 8.5, aka. Bo'lish 8.5. 8.5. Obunachilarga 100 dollar o'tib qo'yasiz, totishmayman. 8400 bo'lsa, pullari ajdani bo'lmasa. Naqd bo'lsa bo'ldi. Bo'ldi. Akalar, 8400 ga ko'p tortishganim yo'q. Telefon raqamingizni beraveraman, aka. 99 315 97 91. Azg'o Malibu birlarini ko'rsatdingki, Malibu 2 larni ham ko'rsat degan insonlar. Mana bitta ko'rib olinglar, akalar. 2020-yil, aka. Ha, 20. Xo'p, 2020-yil, akalar, 1.5 LTZ paket ko'rayotganingizdek, kraskasini qayerda dedingiz, aka? Shopper eshigini tagida 2 qarich petno bor. Shopper eshigini tagida 2 qarich yerda petno bor. Mana mashina. Kraska. A, mana joyda. Bo'ldi. Boshqa tomoni ham yo'g'i toza. Beskulchoy do'stlik bor. Tonirovka ruxsat yana 8 oy bor, do'stlar. LTZ paket chexolda qilib bo'lgan. Kojinisidini bo'lmaydi, do'stlar. Yurganini qancha bo'ldi dedingiz, aka? 59000, 60000ga yaqinlashib qoldi. 60000ga yaqin yurdi. Bo'ldi. Xullas, akalar, 4 ta yangi yumshoq bo'loqlar taqib qo'yilgan mashina go'zal holatda. Pulini ham o'tta salatchiyatdi. Xullas, 20000 200 o'tib berasiz. 19200 ozmoz o'tib beraman, baraka. Oke, ana kalla qo'yib qo'yaman, akalar. Xullas, 19200 dollarga pulni premier qilib qo'yilgan. O'tib berishadi. Oldilari, akalar, premier bo'lgan mashina. Orqa farlarga premier. Mana. Bolonlar yap yangi faralarga chalmasgan, a? Xo'p, bo'ldi. Mana, akalar, 1.5 turbina motorligidan ko'rayotgandik. Benzin rasxati nechta qilyapti, aka? Oke. 10 taga bormayapti bunda. 10 taga bormaydi, a? Xo'p, 8 ta atrofida. Akalar, shunaqa. Xullas, bo'l so'radigan joyi, aka, bir 10 mingga boriga 1-2 oyga yo'l qo'yib berasizmi? Biror oyga qo'yib beraman. Biror oyga. Bo'l, telefon raqamingiz 95 li 670 55 55. Na. Obunachilar ko'rganchi, ekolog so'ragan akalarimizga videoni jo'natib tashlaysizlar. Tirs-tirs like bosamiz, kommentariy yozamiz, portlatamiz. 21-chi mashinasi to'xtab qolganmishini. Oke, to'xtasa zakraska. Petnosi bor ozgina, kichkina. Qayerida? Oldi eshigining tagida. Ekolog yozuvi oldida ozgina. Hamtonda mana ekolog yozuvini oldida.
hammani joyida kraskasi bor. Boshqa tomoni hamma yo'q, yaxshi. To'rtta yangi yumshoq o'g'lingizni taqib qo'ygan, o'kan o'zidan nomlarda tonirovka kraskasi sheriklarigacha bor. Bor, bor, bor. 10 euro. O'kan narxini 25.5 ozgina o'tib beraman. Ana xolos. 25.5 ming dollar. Akada yana kam bo'l. 472 fula. Full paysasi. Akada avto salonda 472 million so'm turadigan narsa ko'rganingizdek. Xo'p. Palasa rejim o'sha hamma narsasi bor, obdo. Cruise control, palasa udajning narsalari bor, lekin hamma yo'q. Xo'p. 40 ming kilometr yurdingiz. Ya'ni 40 ming bo'ldi. To'g'ri. Yangi bo'ldi. Xo'p. Ay, timir pasroqqa tushib qoldi. 2 litrlik turbina bor. Endi kimgadir akam Siz deydi ayo. Kimlar o'tirsin bu? Bu tagi baland bo'ladi. Keling, mayli bo'lgan ko'ra nisbatan yaxshi. Shu balandligini sevadi, o'zi sevadi. Plus, sizlarga yo'q. Narxini kim savdolashamiz? Ha, kelishamiz. Bu raqamingiz 97. 97 lik 252 66 66. 66. Aka, aloqaga chiqib o'ramiz. Burg'oga yetmasa narsa yeb qo'yaverasiz-a? 2000-yil Mers ko'rsataman obunachilar. Bunaqa narxda ishoningizlar topa olmaysizlar. Men Muratni tanishlar arzonchi shu bir Mers topa olaladi. Tizimni soqqa charchamang. Sizlar yaxshimi? Xo'p, Azxonki 8200 dollar yulida qilyaptim. So'rasizmi, mayli yulida so'rasin, bir o'raman deydi. Mo'njalingizni bilib turibman aka. 8 ga bo'lsa berasiz. Bo'ldi, 8 ga bo'lsa berasiz. 100 dollar obunachilarga o'tib berasiz. Bo'ldi, bo'ldi, do'stlar. 5 oling. Tortishmang. Xo'p, 5000 ga boriga bir ko'ga yo'lga ham qo'yib beraverasiz. Akala, 5000 dollarga mana sizlarga Mercedes S-Class 200 varianti do'stlar, ko'rayotganingizdek, salonlarini ham qarang-a, o'tdi, cho'tki turibdi-da. Akala, voy, Mercedes bo'lsin. O'ldirsa Mercedes o'ldirsin. 266 000 km yurgan. Mana climate control, akala, 2000-yilda avtomat korobka, avto sistema, polisti. Avtoparkovka ham bormi? Ayyo, onasini emsin. Sizning abigrifchi? Yo'q, ulusi yo'q. Sizning abigrif yo'q. Salonlari ham yo'q. Sizningla elektroniki. Mana keli Malibu Premierlarda chiqayotgan sizning abigrifka bo'ladi 2000-yilda. Polisti elektronika keli. Xo'p. Kelema ochib beraman hozir. Ochib qo'ya qolasiz. Kraskasi tozami? Bor, bitta ikkita detalda bor. Mayda chuyda kraskasi bor. Mayda chuyda bor, lekin polni emas. Xo'p. Mana. Propanlari bor. Propani ham bormi? U akala tabletka propanlari bor. Umuman joylari keng bo'lib turadi. 79 ga berdingiz. Yo'q, endi sal ozayib ketib qoldi. 100 so'm o'tib qo'ydingiz-ku 8 dan. Sizga beraman hozir. Yo'q, 100 so'm o'tib qoldingiz. Xullas, akala aloqaga chiqib o'rasizlar. Kraskasini ko'rsatib qo'ying endi. Mash Kirilloda bor. Oldi mash Kirilloda bor. Oldi Kirilloda bor. Bor. Xo'p, motori bitta ko'raylikda. Ochib qo'ya motor o'g'lim. Xo'p. Mercedes Benz 101 2 atmosferli bo'ladi. 2 atmosferli. 2 atmosferli motor do'stlar. A biz kattaligini qarang-a do'stlar. Vashiy masa qo'rasizlar-ku. Xo'p, mana podravniklari oldilar akalar. Xullas, cho'tki. Zapchasi yes. Ha, muammosi yo'q. Motor xarajati yo'q. Umuman. Oladi, minadi. Faqat xarajati. Tamom. Telefon raqamingizchi? 97 lik. 97 lik 258 258 05 50. 50. Akala qarayman. Bunaqa arlandov avtomashinasi avtomobil bozorlariga juda kam chiqadi. Nimaga desanda 13, 14, 15 lar kiyib qoladi. Bu 18 eng oxirgisi do'stlar, avtomat korobka. Bitta ko'ringlar, bitta ko'ringlar. Arzon qilib, xudo xolosa beraverishaveradi. Xo'p. Baribir toza deysizda? Toza. Petnosi ham yo'q. Yo'q. Ana shunday. Akala, petno, metno yo'q. Mashina cho'tki holatda. 1.8 atmosferli motor, benzinda yurgan, hali gaz o'rnamagan mashina. Abiz, mabiz ham yo'q, yaxshi. O'sha rasxod 8 ta 9 ta qiladi, ha? Ana shunday, akala, ko'p ham emas. Kluchi yo'ki. Buni 14.5 ming deyapmiz. A shuni deysizda, 14.5 ming nechib qilib yuborasiz, aka? Telefon qilsin, kelishtirib beraman. Kelishamiz, ha? Sizning hurmatingiz kelishtirib beraman. Sizning nomingizdan chiqsa bo'ldi. Tamom, bosib orasizlar. Shu sizdirman, syomka qilib qo'yadigan bratlarimiz bo'ladi. Xo'p. Salonlari 202 ming kilometr yurdi mashina. Ana shunday motorni ko'rdik-ku, bu bizga kerak yo'q. Avtomat korobka, cruise control bor do'stlar, bemalol ko'rganingizdek. I mana
Audi sistemasi hamma o'g'i yaxshi. Bo'ldi. Xo'p. 4 ta yangi yumshoq bloklarga taqib bo'lgan. Go'yoki menga telefon kelyaptanga o'xshaydi. Bunda kela. Xullas, mashina ideal, aloqaga chiqadigan joy. Telefon raqamingiz 97lik. 97lik 258. Xo'p, 05 50. 50. Akele, mana shu raqamga xizmat edi. Aka 24 soat uxlamasdan kutadigan nomi. Hazirlashdim. Iloji bo'lsa soat O'zbekiston vaqti bilan uzoq 22:00 gacha telefon qilinglar. Uyqu buzilmaydi, akele. Xullas, aloqadamiz. Jonning nomimizni. Ish olib boramiz. Assalomu alaykum.